Kerila qizajonlar bitta narsa qilamiz. Hozir sizlar bilan mashqat ordiki, hamma oyoq kiyimlarni bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Bo'ladimi shuna qilsam? Chunki ham arzon bo'yodiki tuflilarimiz, ham sifatli, ham chiroyli. Menimcha bularning rasvetkalari sizlarga juda ham qiziq. Bu qatorimizda ba'zi tovarlar oldin, masalan, ozgina vaqt oldin 190 mingdan sotilgandi. Hozir 420 ga tushgan. Qablug'i balandi ham bor, pasi ham bor. Anaqasi ham. Bu adashib kelib qo'ydim. Zamushlisi bor, kojalisi bor, toshli, toshsiz, qalin qablug, ingichka qablug, xullas xilma-xil variantlarini topishingiz bo'ladi. I ranglari ham juda ham ko'p. Bitta-bitta ko'rsatib o'taman sizlarga. Faqatgina tuflilarga qaraylar, sumkalar narxi mutlaqo boshqacha o'rtalar.